Assalomu alaykum, Sanjirbek Uskanam hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni 1-fevral. Biz Samarqand viloyati Toyloq tumani Payshanba siyoh qishlog'idamiz. Ya'niki Sadir akani filiali fermasiga kelganmiz. Bugungi video syomkamizda anguslar bor, avlikollar bor. Shular haqida chiroyli syomka qilib beramiz. Aniqrog'i ular bu yoqqa men borolmadim, o'zimda ishim bor edi. Videoni tashlashyapti. Albatta videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yo'q qolmasa like'ni bosib gumlab turasizlar. Ammo anguslarichi haqiqiy chempionlari kelgan. Bu Rossiyada olingan videosini Telegram kanalimizga qo'yib qo'ygandik, juda ko'pchilik ko'rgan. Bu yerda anguslar qaray polvonligini o'shalar kelgan. Kanalga obuna bo'lgan bo'lmaganlar obuna o'qib qo'yinglar. Xullas anguslar bor, bu yerda greyfotlar bor, hammasidan hozir birma-bir sekin-sekinlikda ko'rsatamiz. Anguslar qarang, polvonligini jonivorlarni. Xullas anguslar eng kichkinasi menimcha 230 kilo, 220 kilo, kattalar 350 kilo, 360 kilo kelar ekan. Живой веске. Tarozga qo'yib bermaymiz deshti. Oyog'iga anguslarning narxlarini aytishyapti. Anguslarning narxi 10,5 milliondan 15,5 milliongacha kami bor deyilyapti. Xudo xolasa ag'ani o'zingizlar kelishib olasizlar, nomerlar ekranda bo'ladi. Asadbek bilan oyoqda aka-obir akamiz bor. Aloqa chiqib, xudo xolasa sekin-sekin qolganini kelishib, narxlarini olaverasizlar. Lekin anguslarichi haqiqiy chempion variantlardan kelibdi. Bu novoslar anguslar ag'da Rossiyada, misol uchun, fermada turgan joyida videosi bor edi. Telegram kanalimga o'tsanglar, uni tashlab qo'yganmiz kecha-kechki payt. Bu novoslar ertalabga yaqin shu kechki paytda yetib bordi. Bu yoqda hozir greyfotlardan ko'rsatamiz. Ammo toza qonli Aberdeen Angus'lar hammasi ko'ryapsan, polvonligini jonivor orqalari butun sifati zo'r. Bir hafta yuvishiga garantiyasi bor. Bitta ikkita bunaqa nima Mickey Mouse'lar ham bor ekan orasida. Bitta ikkita bunaqa Mickey Mouse'lar ham bor ekan, ko'ryapsizlar. Haqiqatan o'ta baquvvatlari kelibdi jonivorlar, qaranglar. Mashalloh, hammaga nasib qilsin, hurmatli obunachilar. Shu vohali akalarimizni uzoqni yaqin qilish uchun ataylab Sardor aka nima deydi, Vohodan Samarqanddan filial ochishgan. Bu yoqqa vodiyga kelib ketish juda qiyin bo'lyapti, o'shaning uchun mana ko'ryapsizlar, o'ta baquvvatlari kelibdi jonivorlarni. Mashalloh, hammaga nasib qilsin. Shunaqa novos niyat qilganlar bittadan laykni bosib gumlatib kommentariya yozib qo'yinglar. Endi narx aytilaveradi, har doim aytamiz, ag'ini o'zingiz borib kelishib olaverasiz. Voy jonivorlar, munalar qaranglar, baribir ikki tomon borib qo'l ushlab savdoni qilsa narx o'zi sekin chiqib kelaveradi. 15 million, 20 million aytadimi yoki 5 million aytadimi, borib siz ham xohlagan narxingizda savdo qilaverasiz. Achchig'i keladimi, boshqa bo'ladimi, bu savdo hech kimni achchig'i kelmaydi. Xudo xohlasa bu yoqda hozir greyfotlar bor, greyfotlardan hozir ko'rsatamiz. Mana bu tomonda greyfotlar bor, avlikollar bor, lekin bulardan o'ta qoni toza greyfot, avlikol buqalar kelgan. Bularga keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, greyfotlar 8 milliondan 11,5 milliongacha kami bor deyilyapti. Ag'ini sekin savdosini qilib olaverasizlar. Mana shunaqa gaplar hurmatli. Dastlab kelar o'zingizlar kelishasizlar, telefon qilsanglar mana shu ekranda nomerlar turibdi. Aloqaga chiqib, xudo xolasa kelishib olinaveradi. Avlikol, greyfot so'raganlar uchun hozirgi kunda greyfotlar ham boqayotgan. Greyfot boqayotgan aka-ukalarimizga kommentariya yozib qo'yinglar, bir kunda necha kilogacha qo'shyapti yemga tushgandan keyin. Greyfotlar ham angus avlikollardan qolishmayapti, tiniq ketyapti. Endi greyfotni maqtamayman deb qo'y deb turuvdim, baribir maqtab qo'yyapmiz. Ko'pchilik kommentariyada yozishyapti, greyfotni maqtavermang Sanjarbek, u siz nimani maqtasangiz narxlar ko'tarilib ketyapti, ishyapti. Lekin greyfotlardan boqayotgan aka-ukalarimiz mazza qilib boqishyapti, zo'r o'zgaryapti. Avlikollar endi u chempion, angus ham bari zo'r. Mana greyfot, avlikol hammasidan. O'sha manzilni qaytarib qo'yaman, Samarqand viloyati Toyloq tumani Payshanba siyoh qishlog'i. Omad hammaga, xudo xolasa aloqaga chiqib qolgan ma'lumotlar hammasini Asadbek ukamizdan olasizlar, bo'lmasam akamizni o'zlariga aloqa chiqib bemalol
qolgan ma'lumotlar olib o'tasizlar. Aka, aka brigadadan ma'lumotlar olib o'tasizlar.